Assalomu alaykum ustoz. Meni qizim 4 yoshdan aytganimni, ota-onamni aytganlarini qilmayapti. Juda o'jar. Nima maslahat berasiz? Qizingiz o'jarlik qilyaptimi? Demak, bu yerda o'jarlik qilishiga qandaydir sabab bo'lyapti. Yoki yetarli mehr va e'tibor ololmayapti. Sizdan, chunki birinchi yetarli mehr va e'tibor onadan bo'lishi kerak, ota-onadan. E'tibor qarating, qayerda qizingizga mehr berolmadingiz? Qayerda yetarlicha e'tibor qaratolmadingiz? Mana shu tomonlarni tuzatsangiz, mehr, muhabbat berib, e'tibor qaratsangiz, borib-borib qizingiz e'tiborga, mehrga to'yinadi. To'yingandan so'ng o'jarlik qilishi qoladi.